Salom barchaga. Xo'p, sizlar bilan birgalikda. Xo'p, endi drayverlarni ustanovka qilishni ko'rib o'tamiz. Buning uchun mana Snappy Drayver installer degan maxsus programma bor. Buni Telegram kanalga joylashtirib qo'yaman. Joyi 24 GB. Buni ham torrent orqali skachat qilasizlar. Ushbu programmasini ichidan mana prilojeniyasini topib ochamiz. Ya'ni ochgandan keyin ushbu ko'rinishga ega bo'ladi. Endi mana bitta tema endi men oxirgi versiyasini Telegram kanaliga qo'yib qo'yaman. Agar mabodo sizlarda boshqacha orqadagi fonlari, rasmi boshqacha bo'lishi mumkin. Ya'ni har oy yangilanib turadigan versiyaga qarab, misol sizlar bu video chiqqandan keyin 1 yildan keyin ko'rayotgandirsizlar yoki 3-4 yildan keyinroq ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin orada Telegram kanalida har doim yangi versiyalarni qo'yib borishga harakat qilaman. Umuman drayver ochganimizdan keyin bizga ustanovka qilishimiz shart bo'lgan drayverlar bor. Ya'ni mana drayver dostupen для установки degan yozuv chiqib turibdi. Bu degani bizga ushbu drayverlarni ustanovka qilishimiz shart. Ya'ni bu bizga kerak. Shuning uchun bu drayverlar barchasini oldiga petichka qo'yib chiqamiz. Agar qaysi birini yoniga доступный обновление desa, ya'ni uni biza обновление qilsak bo'ladi. Xohlamasa, misol update qilgimiz kelmasa, shuni avtomatik qolishi ham mumkin. Ya'ni ushbu holatida ham turaveradi, ishlaveradi degan. Xo'p, bumpdan HP wireless button driver. Agar barchasiga bu dostupen для установкаga petichka qo'ydik. Bluetoothni ham yangi versiyasiga update qilaversin deymiz. Chipsetlarga ham update qilaver deymiz. Endi yana pastga tushirib ko'radigan bo'lsak, Realtek ya'ni internet va mass storage ovozlarni update qilish shart emas. Misol uchun ovozni update qilsangiz, ovozingiz battar chiqmay qolishi mumkin. Mana sounds degani va mass storage degani update qilish shart emas. Mana shu ulardan boshqa qolganlarni update qilsa bo'ladi. Mana Wi-Fi ham update qilish petichkasini bosamiz va mana chekkadagi ustanovit knopkasini bosadigan bo'lsak, bizga qisqa daqiqalarda 4-5 daqiqaning ichida update qilib beradi. Agar sizlarda bu yerda hozir menda video kartam yo'q, notebookda sizlarda video karta bo'lsa, mana bu DP video misol AMD bo'lsa, AMD deb chiqaradi yoki Nvidia bo'lsa, Nvidia deb chiqib, video kartalarga ham o'zi drayver qo'yib beradi. Faqat davashni kompyuterda umuman video kartasi bor kompyutermi, notebookmi ustanovka qilayotgan paytda ancha sal sekinroq ustanovka qilish mumkin. Misol 15 minut, 20 minut uzoq. Ya'ni video kartani hisobiga o'zi 7-8 minut drayver ustanovka qiladi. Ya'ni mana o'zimizga kerakli bo'lgan barcha galchkalarni qo'yib oldik. Undan keyin mana ustanovit yozuvini bosamiz va bizga drayverlarni o'zi avtomatik tarzda ustanovka qilib beradi. Faqat unutmanglar, har doimgidek internetda o'chirib turinglar, maslahatim. Ustanovit bosamiz va o'zi qachonki barcha drayver ustanovka qilib bo'lindi degan yozuv chiqmagunga qadar, ya'ni o'z basta загрузка ketish boshlaydigan ustanovkani bosamiz. Va tepada mana bitta sariq, mana bu ko'k bo'lib turgan narsa sariq bo'lib ustanovka завершена deydi. Ya'ni перезагрузка ber kompyuterga deb yozuv chiqadi. Ana shu yozuv chiqquncha kutib sabr qilib turamiz va shundan keyin bizning kompyuterimiz to'liq yaxshi ishlashni boshlaydi. Keyingi videoda sizlar bilan programmalarni qanaqa ustanovka qilish haqida ko'rib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. PRO ZO'RU 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.